Bugun 12 aprel 2025-yil. Ekinlarimizning ko'rinishi hali ham qo'rqinchli, lekin bizni kayfiyatimiz ancha yaxshi bo'lib qoldi. Keling endi shu haqida batafsil to'xtalamiz. Bizni kayfiyatimizni ko'tarayotgan birinchi sababga to'xtalaylik. Qarang, ekinlar, barglar bujmayib qolgan. Ahvol juda qo'rqinchli. Biroq mana shu qo'rqinchli palakdan chiroyli nishlar chiqib boshladi. Mana bular. Qarang, bitta palakdan yangi barglar chiqib boshladi va bular nisbatan sog'lomroq bo'lib chiqyapti. Xuddi shunday bu yoqda ham bor. Mana bular mayda-chuyda. Mana yana bittasi, qarang, uchi sal bujmaygan, endi buyog'i yaxshilanib chiqyapti. Bu nima degani? Bu shuni anglatadiki, biz shu paytgacha buni virus deb rostdan ham adashganmiz shekilli. Oldingi videoda ham aytib o'tdim. Qadrli obunachilarimiz tufayli. Ya'ni bu virus emas, zang o'rgamchak kanasi tushgan. O'sha o'rgamchak kanaga qarshi dori ishlatinglar deb, vertimek ishlatinglar deb aytuvdi. Qolaversa o'zlari ham qanaqadir kompot, 4 xil doridan qilingan kompot qilib berganda, uni ham sepdik. Sepganimizga shu 10 kunlar bo'lib qoldi-yu, bir haftadan o'tdi har holda. Yangi sog'lomroq barglar chiqib boshladi. Shu paytgacha unaqangi barglar umuman chiqmayotgan edi. Sepgan dorilarimiz ta'sir qilib boshladi. Bu holat albatta bizni ko'nglimizni ko'taryapti. Yakuniy to'liq xulosa uchun albatta yana bir 20 kun kerak. 20 kundan keyin mana shu palak yangidan yasharib qoladi. Agar rostdan ham o'sha masala o'rgamchak kana bilan to'liq bog'liq bo'lgan bo'lsa. Ko'rganingizdek, mana bu uchida, mana bu uchida, mana bu yerda, xullas turli xil nuqtalarda sekin yangi kurtaklar, sog'lom kurtaklar chiqib boshladi. O'zi o'rgamchak kanaga qarshi sepilishdan oldin dorilar mana bu bo'g'in, ya'ni barg chiqqan joyda qo'ltiq atroflari jigarang bo'lib qolgandi. Tillarang jigarang sifat bir narsa bo'lib, dori sepilgandan keyin mana shu jigaranglik ham nisbatan yo'qolib qoldi. Tozalanib. Hozir 12 aprel bo'lsa, demak shu mayni 4-5gacha mana shu yerlar boshqatdan yam-yashil bo'lib, yangi barglar bilan qoplanish kerak bo'ladi. Buni ko'rish uchun, bilish uchun farqini shu 4-5 maylargacha kuzatib boring, o'zgarishini ko'rasiz. Albatta mog'orga qarshi ham sepdik. Tavsiya qilingan Xorazmlik aka tavsiya qilgan o'sha Xitoy dorini. Bilmayman ta'sir qildimi yo'qmi, hozircha men sezmayapman hech narsa. Endi ko'ramiz jarayonda. Mana shu mog'orda ham amallab to'xtatib olsak zo'r bo'lardi. Ayni paytda mana mog'ordan boshqa, qarang, orqada mog'or uncha yo'q, jigarang dog'lar paydo bo'lib qolyapti. Barglarda bu usti mana bunaqa bo'lib, tagi jigarang dog' bo'lyapti. Bu nima bilan bog'liq bilmayman, tushunmadim to'g'risi. Shu bo'yicha ham o'z fikr mulohazalaringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Biz endi erta-indin menimcha shu agrodo'konga boramiz, yana so'rab, bitta bargini ko'tarib, mana shu o'rgamchak kana tushgan deb maslahat bergan shu marlenlarga borib buni ham ko'rsatamiz, qani nima deydi bu borada. Mog'or bo'lishi o'zi tagi boshlanishi, endi dimlanish bilan bog'liq deyishyapti. O'zi asli namlik baland bo'lganda ham shunaqa bo'ladi-yu, lekin biz sug'orishda unaqangi ortiqcha namlikni oshirib yubormovdik. Faqat endi ana issiqxonamiz ichi termiz bo'lgani uchun hamdir balki ichida biroz dimlik bo'lgan tushunishimcha. Shu tufayli mog'or avj olib ketgan bizning holatimizda. Endi biz nima qildik? Agrotexnik tadbirlarni ham kuchaytiryapmiz. Kunlar ham endi illida albatta. Plyunkani ochdik tepagacha. Mana oldi tarafini ochdik. Derazalarni ham endi ochganimizga ancha bo'lgan. Oldi tarafini, pastki tarafini ham to'liq ko'tardik. Unaqa sovuq bo'lmasa, menimcha kechqurun ham yopmaymiz endi. Shu orqali ham shamollab tursa, sepgan dorimiz ham bir chekkadan ta'sir qilsa, shamollash tufayli uni ham dorining samaradorligini oshirishga erishamiz. Yaqin 4-5 kunlikni ko'rdim kechasi haroratni. Kechqurun 13 daraja atrofida ko'rsatyapti, 12-13 bo'lib. 13 daraja bo'lsa, menimcha plyonkalarni tushirmasa ham bo'lsa kerak. Hop, ekinlarimizda yangi bunaqangi kurtaklar, sog'lomroq kurtaklar chiqib boshlayotganligi uchun endi haftada bir, menimcha har hafta vertimek bilan ishlov berib turamiz. O'tgan safar shu marlenlar ham aytgan ekan,
Keyin o'tgan haftadagi videomizni yuklaganimizdan keyin ham bittami obunachimiz yozibdi. Vertimekka qo'shib lazer degan preparatni ham aralashtirib seping degan. Lazer o'zi nimaga tripsga qarshi vertimekka sepsa aralashtirsa, shu tushunishimcha ham vertimekni ta'sir kuchini ko'paytiradi, agar to'g'ri tushungan bo'lsam, hamda albatta tripsga qarshi ham kurashadi. Mana bunaqa bujumaytiradigan xususiyat tripsda ham bor. Endi jam unchalik bo'lmasa ham bunaqa zalg'ojanak qiladi. Ya'ni bizda ham ozgina trips bo'lsa, shu bahona tripsni ham tozalab ketib turadi. Va o'sha mog'orga qarshi ham dori sepib turishimiz kerak bo'ladi. 10 kundanmi kim biladi, sharoitiga qarab. Keyingi yaxshi xabar shu. Ekinimiz shunaqa ahvoli juda tang bo'lib turganiga qaramasdan shukr solyapti va bozorda narx nisbatan mo'tadil bo'lib turibdi. Ja unaqa bodringga o'xshab tushib ketgani yo'q. Bu esa hali qilgan xarajatlarimizni qoplash ehtimolini orttiryapti. Barakasini bersa, shu kasal holatida ham nimadir bo'laverar ekan. Bu haqida siz tomoshabinlarimiz ko'p bora izohlarda yozuvdilar. Hali barakasini bersin. O'sha kam bo'lsa ham ba'zan o'sha kami bilan ham ancha ish bo'lib ketadi deb yozgan odamlar ham ko'p edi. Keling endi aniq ma'lumotlarga to'xtalaylik. Qarang, bu yil birinchi terimimiz 9-martda bo'lgan ekan. 2 kilo 400 terganmiz. Shu paytgacha bugun ham terib sotdik. 10 ta terim bo'ldi shu paytgacha. Boshida hosil unaqa ko'p emas edi. Ko'rib turibsiz, 25 kilo, 21 kilo, keyin bir nechta terim shu 45 kilo, 40 kilo atrofida chiqib boshladi. 8-terimdan e'tiboran mana 60 kilodan ortib boshladi terim. 9-terimda 87 kilo chiqdi, bugun 80 kilo chiqdi. Sal orqaga qaytdi. Endi balki keyingi terimlar ham biroz kamayishi mumkin. Chunki ekin bir avjiga chiqadi, keyin 3-4 terim yana dam oladi, keyin yana o'ziga keladi. Bu yil o'tgan yilgidek narxlarga baland kelmadi. O'tgan yilgi deylik mart oyida qaraganimizda, haligi shu o'tgan yil mart oyi bilan solishtirsak, biz bu yil 50 mingdan sotgan bo'lsak, o'tgan yil o'sha paytlarda kamida 70 mingdan edi. O'tgan yili bizni shu katta hovlida bulg'or qalampiri bor edi, ularki shu aprelning boshida chiqdi menimcha. Shu birinchi shu ikkita terimda hatto 50 mingga ilinuvdi. Bu yil esa shu boshlanishi 50 ming bilan boshlandi. Hozir shu 45 42 atrofida bo'lib turibdi. Endi albatta bizlar uchun, yani dehqon sifatida sarflagan xarajatimiz chiqarish nuqtai nazaridan narxi balandroq bo'lsa yaxshi bo'lar edi. Biroq shunisiga ham shukr, ya'ni mana shu 40 mingdan tushmay tursa, hech bo'lmasam shu may oyigacha xarajatlarimizni qoplash ehtimolimiz baland bo'lardi. Eslatib o'taman, bizni jami xarajatimiz ketgan tok bilan qo'shganda, dori, boshqa hammasini hisoblaganda 30 million ketdi. Va mana bu 9-terim, ya'ni jami 9 ta terim sarhisobi shu 15 million 745 ming so'mlik bo'lgan ekan. Bugungi savdo o'sha 3 million 360 ming bo'lgan. Jami hisoblasa shu 9 million 100 ming bo'ldi. To'g'ri 19 million 100 ming. Boshqacha qilib aytganda, mana shunaqangi ahvoli ayanchli bo'lgan sharoitda ham ekinimiz ishqilib yomon bermayapti. Ya'ni oxirgi 3 terimda 60 kilodan baland berganligi bu biz uchun ancha xursandchilik bo'ldi. Va har terimda 3-4 millionlik sotishimiz bu xarajatimizni tezroq qoplashimizga yordam beradi. Bitta obunachimiz ham oldingi videoni ostida yozgan ekan, aka mayda isitmasdan ekib yetishtirganlarniki pishadi, o'shangacha pulingizni chiqardingiz, bo'lmasam qiyin bo'ladi degan mazmunda yozgan edi. Shu ma'noda ham aytyapmanki, mana shu 60 kilodan tushirmasdan narxlari 40 mingdan past bo'lmagan holatda terib tursak, shu mayni boshigacha xudo xolasa xarajatimizni nasib qilsa qoplab olamiz. Bugungi kun holati bilan hisoblaydigan bo'lsak, yana 11 million so'mlik qilgan xarajatimizni chiqarishimiz kerak bo'lyapti. Undan keyin nasib qilsa daromadga kiramiz. Ammo hozir to'g'risi hali olinadigan daromaddan ham ko'ra menimcha xarajatimizni chiqarishimiz bizga ko'proq xursandchilik bersa kerak. Oldingi videolardan o'zingiz xabaringiz bor, ancha hafsalampir bo'lgan holati ham bor edi. Ya'ni shu bu yil tamom bo'ldik, endi shu zararga kirib ketamiz, o'zimiz xarajatni ham chiqara olmaymiz deb o'yladim. Mana oxirgi shu bugun 2-hafta bo'lyaptimi? Oxirgi 2 haftalik bizga umid haftalari bo'ldi va
yaxshi tarafga qarab o'zgarish bo'lyapti. Bunga nima uchun urg'u berdim? Sababi shu. Yana shu oldingi videolarimizga to'xtalamiz. Juda ko'p obunachilarimiz mana bu barglar sarg'ayib mog'or tushayotgan bo'lsa, bundan qutulish qiyin. Buni faqat shoxlarni barglarni yulib tashangda yangitdan barg chiqaradi, shunda sog'lom barg bo'ladi deb tavsiya qilgan edi ko'pchilik. Bu umuman olganda juda mantiqli yondashuv. Haqiqatda kasalni yengish uchun bu yaxshi agrotexnik tadbir bo'la oladi. Bulg'or qalampiri misolida ayniqsa. Faqat mana shu kasalmand bo'lgan tuplarimizda ham barglari va to'kilib sarg'ayib bujmayib yotganda ham hech bo'lmasa bitta mevasi bor. Ayni paytda bozordagi narx aytaylik 45 ming bo'lsa, bitta meva ham ancha salmog'i yuqori bo'ladi narx hisobida. Agar biz hozir bular bargini olib tashlab, yangitdan chiqib, yangitdan meva berishini kutadigan bo'lsak, kamida menimcha 1,5 oy o'tib ketadi, to hosilni pishirguncha. Yangi barg chiqarish uchun-ku shu uzog'i 1 oy yetadi-da, ammo mevasini pishirib yetirishga menimcha kamida 45 kun kerak bo'ladi. 45 kundan keyin esa bulg'or qalampirlarining narxi qancha bo'lishini biz bilmaymiz. Balki bo'lib qolar. Endi 5 mingga balki tushmas 45 kunda, ammo lekin 10 ming bo'lib ketish ehtimoli juda baland. Bu holatda nima bo'lyapti? O'sha 45 kundan keyin avjini olish ham darrov bo'lmaydi. Ya'ni bir 3 terimdan keyin o'ziga keladi. Boshida bitta soladi, keyin ikkita soladi. Xullas bir 15-kundan hosil avji chiqadi. Avjiga chiqqan paytda narx yana tashlashi mumkin. Nima demoqchiman? Bu yerda hozir o'sha 45 kundan keyin soladigan 4 ta hosildan ko'ra hozirgi bitta hosil shunga teng bo'lib turibdi. Agar 10 mingga 45 ming deb qaraydigan bo'lsak, shu ma'noda ikkalasining kuchi teng bo'lib qoladi. Undan ko'ra hozir tezroq agar 10 mingga 10 ming bo'lsa, undan pastga tushib ketsa, undan ham battar. Bu holatda hozirgi bitta meva keyinchalik 45 kundan keyingi 4 ta mevaga teng bo'ladi. Va biz faqat deylik vaqtdan yutqazishimiz mumkin. Bu ma'noda hozir naqd asal bo'lib, bozorda narxi yaxshiligida mana shu bitta mevasini bo'lsa ham yig'ib olishimiz kerak. Chunki 45 kundan keyin barglar chiqib, yaxshi bo'lar, boshqa bo'lar, endi ko'karaman deganda ildizda muammo chiqib o'li boshlasa, orada bitta ikkita o'layotgan bor, ko'p emas u, bor lekin. Bu bizga yangi tashvish bo'ladi va undan keyin qancha tup omon qoladi ildiz kasalligidan, u ham noma'lum. Shu nuqtai nazardan biz buni to'liq bargini yulib tashlab, shoxlarni kesib tashlamadik. Bu bizning shaxsiy fikrimiz, qarashimiz. Ya'ni buni mutlaq to'pa-to'g'ri fikr deya olmaymiz, ammo nimaga bargini yulmaganimiz, nimaga shoxini sindirmaganligimizni izohini beryapmanki, kelajakda sizlarda ham shunaqa holat bilan yuzlashsangiz, ya'ni qaror qabul qilishda shu omillarni ham inobatga oling, sizga shoyat foydasi tegsa. Yana bitta masala, ayniqsa shu 2 hafta oldin yuklagan videomizda, shu eng ayanchli bo'lib yuklagan videomizda kayfiyatim yo'q bo'lib, aka bodring eksangiz bo'lmasmidi? Hali ham kech emas, tezda yuling, o'rtangi bodring eking. Shundan foyda qilasiz deganlar ham ko'p bo'ldi. Albatta undan oldin ham bodring ekish kerak edi deyotganlar bor edi, endi kasallik boshlangan paytdan. 4 kunmi 5 kun oldin shu 15-16 ming bo'lib turgan bodring birdaniga 5 ming 6 mingga tushib ketdi. Hozir mana shu bulg'or qalampirlarimiz aytaylik eng kamida mana shu 40 kilo beradi desak, mana shu eng qo'rqinchli holatida 40 kilosi ham 40 mingdan 1 million 600 ming bo'ladi. Xo'p, yaxshi ekdik ham deylik o'rtangi bodringga. Shu may oyida oxirida iyun boshida pishadigan bo'lib, u paytda narx uncha baland bo'lmaydi, to'g'ri sal mo'tadil bo'lgan bo'ladi. Endi taxminan 5 ming deb olaylik. Shu o'tgan yillar shu 5 minglar bo'lib turdi, 5 ming 6 ming bo'lib. 5 ming bo'lganida nima bo'lyapti? Shunda 100 kilosi 500 ming, 400 kilosi 2 million bo'ladimi? Endi qarang, o'tgan yil eng zo'r chiqqan paytda ham menimcha yana daftarga qarashim kerak. Bu daftarimizda faqat pomidor, yozgi pomidorni hosil yozilgan ekan, eski daftarda qolibdi bodringniki. Eng zo'r terganimizda menimcha shu 400 kilo, 420 kilo teruvdik. U ham bo'lsa uzun bodringda. Uzun bodring hosili ko'proq hisoblanadi. Kalta bodring kamroq soladi. To'g'ri, bodring yaxshi solish kerak boshqa, ammo bizda unaqangi bir rekord hosil bo'layotgani yo'q. O'rtacha har bir tupga shu zo'r bo'lsa 3,5 kilogacha bo'lyapti. To'g'ri, qog'ozida 6 kilo, 7 kilo berish kerak deydi, ammo biz unaqa natijaga hali erisha olmadik. Shu 3 kilo 100, 3 kilo 400 mana shunaqa bo'lyapti. Har yili har xil shunaqa, lekin shu 4 kiloga bormagan, 3,5 bilan 3 kiloning orasida nimadir bo'lyapti. Va nima bo'lyapti? 400 kilo har doim bo'lmaydi, 3-4 terim bo'ladi unaqasi. Avjiga chiqqanda orada dam olish bo'ladi.
o'rtacha deylik 200 kilodan har terganda terdik. Narxi tushib ketmaganda ham 5000 dan saqlanganda ham har terimda biz faqat shu 1 million 1 millionlik nari borsa sotamiz. Bu 5000 turganda 2000 3000 bo'lib ketsa, umuman uni gapirmaylik ham. Hop. Nima bo'lyapti? Yana to'g'ri, bodringni endi tez terib turasiz bulg'or qalampiridan deyishingiz mumkin. Hozir bulg'or qalampirini haftada 2 marta teryapmiz. Bodring kunara teriladi. Endi kalta bodring bo'lsa balki har kun terish kerak bo'ladi. Shuni hisobiga baribir nari bersi bilan shu bodring 4 ta terimi bulg'or qalampirini hozirgi 2 ta terimini puliga teng bo'lib qoladi. Ya'ni har kun tergani yoki kunlara tergani hisobiga bir 200 kilo chiqib tursa, nimada shu bulg'or qalampiri esa har 4-kunga teryapmiz. Ya'ni 2 terimga bitta terimga to'g'ri keladi. Bu holatda endi agar bodringga muammo chiqmasa, kasal bo'lmasa, zo'r solganda ham mana shu hozir kasal bo'lib turgan holatdagi sotilayotgan pulga teng bo'lar ekan deyarli. Nari beri 100 ming, 200 ming balki sal ko'proq ham bo'lar bodringga, balki. Bu ham bo'lsa bozordagi narxga bog'liq. Bodringning eng katta muammosi shuki, narx juda qattiq o'ynaveradi. Juda keskin tushib ketishi xavfi bor. Sal kun illasa hammani bodringi hosilga kirib ketadi-da. Shu kunlarda bozorda deylik hosil ko'pligi tufayli keskin narxlar tushib ketdi, bilishimcha. Bulg'or qalampiri esa to'g'ri bodringdan kam solgani bilan, lekin bozorda narxi nisbatan sekin tushadi, unaqa tez sakrab tushib ketmaydi. Va asosiy buni barakasi o'sha mo'tadilroq narxlar ushlanib qolganligi bilan ifodalanadi. Ya'ni shu mo'tadil narxlar uzoq vaqt saqlanadi. Va yangidan bodring eksak, yangidan uni yangidan chop, bayla boshqatdan, xullas yetarlicha mehnat bo'ladi. Ya'ni qo'shimcha sarflanadigan mehnat hisoblasa, bodringga har terimda 100 ming, 200 ming mayli, uzoq 200 ming ko'proq ham sotaylik degan bilan, o'sha qo'llanadigan qo'shimcha mehnat bilan yangidan o'sha bilan tekis bo'lib ketadi. Bu sharoitda esa undan ko'ra mana shu 40 kilodan solib turgan kasalmand bulg'or qalampirlarimizga ortiqcha urinmasdan, chunki bayla bo'lganmiz, hozir sug'oramiz bo'ldi. Bitta toza suv, bitta o'g'itli suv beramiz. Hozir eng mehnati nisbatan kam bo'lgan payti va nima bo'lyapti? Asosiy ishlar oldin qilib bo'lingan buni. Ko'mir yoqib bo'lingan, tagi chopiq qilingan va hokazo. Mana shu omillar sababli bizni bulg'or qalampirimiz turgani ma'qullov degan xulosadamiz. Oldingi safar ham aytdim. Juda bir umidimiz uzgan paytda ham shu maygacha tursin. Aprelning oxirigacha dedim, adashmasam. Shunda mayda boshlariga o'rtang qilib nima qilsa ekvoramiz agar ahvoli bunday chataq bo'lib ketsa, o'zi umuman solmay qoladi bu turishda deb. Faqat undan keyin men sizlarga bergan tavsiyalaringiz natija bera boshladi hamda hosillar ozgina ko'paydi. Shular sababli endi hozir yulish fikridan umuman qaytdik. Umumiy xulosa qilib aytadigan bo'lsak, otni kasali ham sog'lom eshakdan baribir qimmat turar ekan. Bu ekinimiz hozir kasalmand bo'lishiga qaramasdan baribir ma'lum bir bozorda qadri bor. Bu esa o'z navbatida ushbu kasal otni ushlab turish bizga sog'lom, baquvvat eshakka pul tikishdan ko'ra manfaatliroq bo'lyapti. Bu hafta uchun aytmoqchi bo'lganlarim shulardan iborat edi. Biroz fikr mulohazalarim uzun bo'lib ketgan bo'lishi mumkin, ammo sizlar uchun balki foydali bo'lar degan ma'noda batafsil tushuntirishga harakat qildim. Albatta, yuqorida aytganimdek, bu eng to'g'ri fikr bo'lmasligi mumkin, ammo har holda nima uchun bunday qilayotganligimiz borasida va har bir qilinayotgan qarorda qancha omillar borligini ochiqlab berish uchun yuqoridagi mulohazam bilan siz bilan bo'lishdim. Bizni qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun sizga katta rahmat. Sizlarning bergan tavsiyalaringiz tufayli bizga yangi umid chirog'i yondi ko'nglimizda. Sizni borligingiz biz uchun katta kuch va birgalikda qarang qancha katta muammolarni hal qila olyapmiz. Dehqonni kuzatib boring, davomi yanada qiziqroq bo'ladi. Rahmat.